Mana qizlar, ko'rdinglarmi xushxabar? 3,6 santimetr raskрытие ochiqlik bilan keldilar. Raddomga borgancha zo'rg'a vrachlarimiz uspet qilib qopti. Haliyam kulishyapti o'zlari. Tursiga bor ekan, ushlab qoldi bolani boshini deb. Qanday baxtli, mana shunaqa osongina tug'ish hammamizga nasib qilsin. Oyisining o'zlari mana shunaqa oson tug'ilgan ekanlar, malari aytib berdilar hozir. O'zlari ham osongina 2,5 kilo bolacha tug'ibdilar. Xayrlisini bersin. Hammaga mana shunaqa tug'ish, oson tug'ish nasib qilsin. Sevaraxonni tabriklab qo'yamiz. Mana qizlar, ko'rdinglarmi xushxabar? 3,6 santimetr raskрытие ochiqlik bilan keldilar. Raddomga borgancha zo'rg'a vrachlarimiz uspet qilib qopti. Haliyam kulishyapti o'zlari. Tursiga bor ekan, ushlab qoldi bolani boshini deb. Qanday